Ana. Bugun furani ochamiz ana. Ana! Aka, kimga nechta kerak дробилка lardan? Bir fura og'zigacha дробилка. Ana, bir fura дробилка miz keldi. Yangi. Mo'he, qanday bu yangi дробилка lar motorlari bilan? Qani, ana. Chani ko'ryapsizmi brendlar? Ana. Qarang. Mana Ana. Ana shu brend asosida Yanchar Muhriddin brendi telefon raqamlarini qo'yib, hammasini bitta-bitta klientchalarga uzataveramiz. Ana. Samsa yeyishga borgansiz. Aha. Tandirni shunday oshpaz ochgan paytda samsachilik issiqqina terib qo'yilgan bo'ladi-ku. Aka, bizani дробилка lar mana shunday teribgina qo'yilgan Ana. hammasi. Chiroyligini qarang. Furani qaranglar. Bir fura дробилка keldi. Kimga nashta kerak bo'lsa, Ana. kimga bunaqa pechka, nima deydi, mana bunaqa tishlari kerak bo'lsa, bular olib ham bermayapmiz. Ana. Tishlari ham bor ekan alohida, kimga kerak bo'lsa. Bu narsaga bitta tomosha, Ana. bitta baho berasiz, Ilhom aka, qarang. Quyma маховик lik hammasi. Hammasi quyma, ha? 150 tadan oshiq дробилка bor, mana shunday quyma маховик, Ana. og'irligi 10 kilo, 11 kilogacha chiqadigan. Og'ir. Demak, buni motori Umuman yaxshi metalldan. Yaxshi metalldan. 10 kilo, 11 kilo. Ana. Tishlari ham Og'ir. Каленый, Ilhom aka. Aha. 34 dona pichog'i bo'ladi. 34. 30. Молоток i bilan birgalikda. Mana shu narsadan hammasiga qo'yilgan. Qalinligiga ham e'tibor berasiz, temirlari 0,7, 0,6, 0,5 gacha. Ana. Umuman yupqa emas, 0,4, 0,3 ishlatilmagan. Odam xavfsizligi birinchi navbatga qo'yilgan. Qalinliklariga ham javob, o'tkazishlariga ham. Xo'p, 4 xil setkalari beriladi, 4 xil setkalari. Yanchar brendi urib beriladi. Mana bunday Ana. Yanchar brendi urib beriladi. Garantiya qog'ozlari tilda emas, qog'ozda yozib beriladi. Endi garantiyasi qanday bo'ladi? Bu siz garantiya berasizmi bularga endi? Albatta, 100% qog'ozda yozib beramiz. Ana. Garantiyalarni qog'ozda yozib beramiz. Garantiyalarni ho'lni, quruqni, любой ini, любой ga javob tortadi. Bug'doyingizgacha tortib beradi. Ishingizni ancha yengil qiladi. Noshko'r qilmaydi mollar, bitta bitta press 35 ming, 40 ming bo'lgandan keyin buni olsangiz, bu muhim qoladi sizga. Shunday. Любой ga javob. Ho'li quruq qiynamasdan tortadi. Garantiyalarni qog'ozda yozib beramiz. Доставка xizmatlarini kelishamiz. Narxi Narxi, asloni odamlar qiziqtiradigan narxini ayting, narxi. 6,5 kilovatlik mis, 3,5 ming оборот lik 2 million 600 ming so'm. Narxi 2 million 800 edi. Ro'zai Ramazonga arzon qildik. Ilhom Sharopov kanalidan kelganlarga 2 million 600 ming so'm. 200 ming скидка bo'ldi, to'g'rimi? 200 ming so'm скидка. Bu ham ro'za oyida faqat. Ro'za oyida. Ro'za oyida qilib qo'ydik. Ana. 2 million 600 ming so'm маховик lik. Маховик lik. To'yimizdagi narxi. 2 Ana. million 600 ming so'm. Доставка xizmati bunda yo'q. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatini kelishilgan holda kelaveradi. Kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab qaysi viloyatda desangizlar ham yana olib borib beradilar. Faqat alohida kelishasizlar. Ana. Furani qaranglar, to'lib toshib yotibdi. Kimga kerak bo'lsa, og'zi bilan.